Undan ko'ra Toshpo'latni o'zidan qo'shiq eshitgan yaxshi edi. Maylimi, vaqtinglarni olmayman-ku. Man bir ikkita she'rlar yozib yuraman, qo'shiqlar, xonandalar aytishadi. Yaxshilarini sizlar eshitasizlar, yomonini quloqlaring yonida o'tib ketadi. Lekin men o'zim shaxsan yolg'iz qolganimda Toshpo'latni qo'shiqlarini eshitdim. Rahmat, rahmat. Va dunyoda samimiyat degan bir narsa bor. Ovozni hammaga beradi Xudo. Lekin mana bu yerda samimiyat degan narsa bo'lmasa, u qo'shiqchi uzoqqa bormaydi. Qo'shiqchilarni, xonandalarni ozgina hurmat qilgan bo'lsam, shu Toshpo'lat tufayli, Toshpo'latni ba'zi bir xislatlari tufayli hurmat qilib qolgan bo'lsam kerak. Nega deganda, xonanda degani, shoir degani hamma she'r yozishi mumkin, hamma qo'shiq aytishi mumkin, dimog'ida aytishi mumkin, o'zi hech kim yo'g'ida aytishi mumkin. Lekin qo'shiqchi degani, shoir degani, san'atkor degani odamni ayirmasligi kerak. U cho'ponmi, hokimmi, dehqonmi, muallimmi? Men Toshpo'latda mana shu xislatlari uchun yaxshi ko'raman. Hamma xonanda meni oldimga boradi she'r so'rab. Men Toshpo'latni oldiga o'zim keldim bugun. She'r o'qib beraman. 70 yulduz yog'ilib, 70 yulduz yog'ilib, yarim oycha to'lolmas. 7 yanga yig'ilib, bitta ona bo'la olmas. Ona tirik eshikka, g'urbat yaqin yo'l olmas. Mening esa bag'rim qon, vayronaman onajon. Garchi biz yosh g'o'r edik, siz bor biz ham zo'r edik. Bir mayizni 5 o'g'il teng bo'lashib yer edik. Goh talashsak haq so'zni onam aytsin der edik. Tushmi endi u zamon, hayronaman onajon. Tirik yursa volidang, filga kuching yetarkan. Onang o'lsa boshingdan oftob o'tib ketarkan. Jindakkina alam ham tog'day botib ketarkan. Ko'ksim to'la ming armon, to'lg'onaman onajon. Onasiz uy, oysiz tun ekan endi o'ylasam. Qalbni tirnar dardlarim, qay bittasini so'ylasam. Sizsiz fayz yo'q ko'chamda, halovat yo'q uyda ham. Farishtasi tark etgan ostonaman onajon. O'zing uchun o'l yetim, o'rda ham men, qirda ham. Ko'ylagimda tugma yo'q, tugma bo'lsa kir yoqam. 4 yangamga qo'shilib turtkilaydi 4 og'am. O'z uyda jonajon, begonaman onajon. Yo'qligingiz qadamda turar shunday bilinib. Non yopmaysiz saharlar menga kulcha ilinib. She'r yozaman shunday dam yuraklarim tilinib. El ichra bir shoir devonaman onajon.